Zugidan to'y marosimlari uchun 3 xil obraz. Ushbu ko'rib turgan kostyumingiz kuyov bola uchun maxsus tayyorlangan kostyum. Zamsh yoqa va zamsh tufli bir-birini to'liq to'ldiruvchi hisobida xizmat qiladi va albatta to'y kuni ajralib turasiz. Ha, yonidagi kostyumni kuyov jo'ralar uchun maxsus tayyorladik. Tomnisini har doimgidek urfda, bilasizlar, buni modasi umuman chiqib ketmaydi va to'ydan tashqari davlat xodimi bo'lishsa ham bemalol kiyib foydalanishsa bo'ladi. Ha, yonida ko'rib turgan kostyumingiz albatta necha yillardan beri modadan chiqib ketmaydigan to'q серый rangdagi kostyum o'ta jiddiy ko'rinish beradi. Ha, to'ydan tashqari biznes uchrashuvlarida ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Albatta bu o'ziga xoslik va ancha серьезный вид berib turadi. Ushbu ko'rib turgan lyuklaringizni Zugini barcha filiallaridan kelib xarid qilishingiz mumkin. Ha, aytgancha, kuyov bolalarimizga eslatma. Kostyum shim xarid qilsangiz, ko'ylagini bonus tarzida mutlaqo bepulga olishingiz mumkin. Sahifamizga obuna bo'ling va bu videoni yaqinda uylanmoqchi bo'lgan do'stingizga yuborib qo'ying.